Sağolun dostlar, sizler bilan uzdra efendim. Sınav canım. Aynız dostlar, Renova Lada işgüvazları için dostlar, acayip yengilik 10 milyondan 15 milyon geçe skitkeler boyatı. Aytkençe yani 20% aldığından tolak bu avtomaşinalar var. Çünkü siz mümkün. Videoya olsan like basıp dostlarınızı yapmadın. İstak beslenen izleyen kusam bulalım. Videomuzu boş verin. Lada var Renault işgüvazları için dostlar. Lada salonuna va Renault salonuna kelganmiz dostlar. Brenketdan ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Videoga yoqsa like bosib do'stlaringizga podelik sahifasidan juda ham xursand bo'lamiz. Inchon qadar barcha aksiyalarda sizlarga bildirishga harakat qilamiz. Dostlar, Farg'onadagi Lada salonuna kelganmiz dostlar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi aka? Omonsizlar aka? Bizga obunachilarimiz uchun Lada ham qiziq, Renault ham qiziq. Shuni bilgani kelganidik. To'liq ma'lumot bersalaringiz juda ham xursand bo'lardik. Bir bor yana. Charchamayapsizmi aka? Xo'p, birinchi avtomashinadan boshlasak. Lada Vesta SV Cross bo'ladimi? Xuddi shunday, Lada Vesta SV Cross mexanika korobkasi. Mexanika korobkasi, ya'ni bu varianti. Hozir laboyimiz isiydi, avtomatski nimalar far? Qurimiz yonadi, yomg'ir yoqsa dvorniklar o'zi ishlaydi. Lodovoy, bakovoy. Bitta farqi motor bilan korobkasidami? Ha, mexanika korobka, Renault motor Bru 8 bo'ladi. Ha, Bru 8. Avtomatiniki Bru 6 bo'ladimi? 6, yaponski motor. Yaponski motor bo'lay. Shinchin shuyon degan motorlar. Yap yo'q. Mana koja aralash material sidinalarimiz, abagrev sidinalarimiz ushbu avtomashinamizda kattakon monitor. Xo'p. Internetga ulangan. O, internetga ulangan daje. Yandex programmalari bor, Alisa. Yaxshi kanallari bor. Bu ana sababdan gaplashib ketsiz bo'laveradi. Ertaga aytib ketsa ham bo'laverar ekanda, demak. Gap yo'q, abagrev sidinalarimiz bor ushbu avtomashinada. Mana ponni torpeda qismlari ko'rinishimi, do'stlar. Ana mana orqadan ko'rinishlari. Orqada sensorli datchikimiz, zadniy vid kamera zavodskoy ushbu avtomashinamizda. Ha, hozir kalit yo'qligining hisobida ichida ochmadi do'stlar. Gap yo'q. Cruise control, climate control, rullarimiz isiydi ushbu avtomashinamizda. Xo'p, mana ponni orqadan ko'rinishlari, ichki salonini multimedia knopkalari, audio sistemani boshqarish. Oho. Gap yo'q. Stabilizatsiya funksiyasi bor. Stabilizatsiya funksiyasi, sirpanchiq yo'llarda mashina o'zini muvozanatini ushlab ketaveradi. O'. Bu hozir Danida qancha rasvod qiladi? Xo'p, Daniga 6 ta, 6.5 tagacha rasvod qiladi. Renault motorlar bir 8, shahar ichida 9 tagacha boradi. 9 tagacha boradi rasvod. Xo'p, bo'ladi. Old orqani ochmadik. Rullarimiz elektronika ushbu avtomashinamizda. Ha, kapotni ochmay qo'yaveramiz. Ha, ochdik, bo'ldi. Bitta ko'rib olaveramiz. Bo'ldi. ABS sistema ushbu avtomashinamizda konditsioner. Hozir motorda nima dedingiz? Bu Renault motor. Aha. Bru 8. Bru 8. Zapchasidan muammo yo'q. Zapchaslari hamma ehtiyot qismlari o'zimizda bor. Gap yo'q. Mavjud. Bu avtomashinamizni narxi qancha? Bu avtomashinamizning narxi 204 million. 204 million 900 ming so'm. Shu oy ichi aksiya bo'lyapti. Ya'ni mashinani lizingga yoki naqd pulga olsa 10 million skidkasi bor. Hozir 1000 dollar atrofida aksiyasi bor. Hozir bitta pasport bilan kelsak, ushbu avtomashinani 20% to'lab olib kelsak bo'ladimi? Albatta. 3 soatda xudo xolasa. 3 soatda olib ketish imkoniyati bor ekan, afarmeyna qilib, i kelgan nimasam bo'ladi. Ish haqqi, aloqa ko'chada bir nima kerak emasmi? Ish haqqi. Bizga ish haqqi kafli kerak bo'lmaydi, chunki avtomashina avtosalonda balansida bo'ladi, shuning uchun bitta pasportga berilaveradi mashina. Tushunarli. Bitta pasportga 5 yilgami, 3 yilgami? 3 yilgacha. 3 yilgacha maydala berishga imkoniyati bor ekan do'stlar. Uni foizlari qanaqa? Yillik foizi 20%. Yillik stavkasi 20% ekan do'stlar. Xo'p, Ladani tugatib olsak, keyin Renault ga o'tamiz do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz X-Ray Cross. X-Ray Cross. Bu lyuks variantimi? Aha, lyuks Prestige. Mexanikani eng maksimalni komplektatsiyasi oxirgisi. Oxirgisi. Avtomatda bu? Mexanika. Ha, mexanika. Qani hozir bek. Buni ham farqi motorida, korobkasida xolos. Abiyomi qanaqa dvigatel? Men Bru 8 Renault motor bo'ladi. Bru 8 Renault motor, 5-chi baloni ham bormi bunda? Bor. Dakatkami? Stampovka.
штамповка диске. Ха, яъни худ шунақа 5-чи балони ҳам. Бу сака диске бўлади, штамповка дискали бўлади. Ха, ха, ха. Авиасонни диске, ха, дир диск олди. Ха, капа диске дейрдим. Гап йўқ. Хўп. Cruise control ushbu avtomashinamizda rullarimiz qiziydi. Audio sistemaga boshqarish knopkasi va displeyimiz bor ushbu avtomashinada. 5 xil rejimda Sport, Eco, Comfort, Norma. Normada yuradi ushbu avtomashinamiz. Shunga qilingan mashina salon ichiga umuman shovqin eshitilmaydi. O, ana bo'ldi. Hozir kuzov qalinligi 08 mi? Ha, bularki 08 bo'ladi. Mhm, tushunarli. Mana do'stlar, gap yo'q. Mashina koja bo'lganda ham o'rtasi o'sha sidinamiz o'rtasi. Oldi orqa o'rindiqda. U oldi orqada isitish funksiyalarimiz bor ekan sidinamizda do'stlar. Qani? Stabilizator funksiyasi ham bor. O, stabilizator funksiyalarimiz ham bor ekan do'stlar. Oldini ochdik. Qani? Qani, hop, ali. Havo shaytda ekan-ku. Gap yo'q. Xo'p, konditsioner ushbu avtomashinamizda rullarimiz elektronika, to'g'rimi? ABS sistemamiz burchakda bekitib qo'yilgan. Bor. Xo'p, motorda misol qancha garantiya beriladi motorga va mashinaga? Xo'p, 100 ming kilometr garantiyasi bor. 100 ming kilometr garantiyasi bor yoki 3 yil? 3 yil ichida 100 ming kilometrni o'tib ketmasa, mashina garantiya holatida turaveradi. Aha, tushunarli. Va misol uchun 1 yilda bosib qo'yganlar ham bor, 5 yilda bosib qo'yganlar ham bor. Tushunarli. 100 ming kilometr yo bo'lmasa 3 yilgacha garantiya berilaverar ekan do'stlar. Xo'p, ushbu avtomashinamiz narxi qancha? 206 million 900 ming. Bu mashinamizga ham xuddi shunday aksiyalarimiz bor hozir. Naqd pulga yoki lizingga olishadigan bo'lsa 10 million so'm skidka qilib beriladi. 10 million so'm skidka qilib berilar ekan do'stlar. Xo'p, bunga ham 20% amal qiladimi? Ha, boshlanish to'lovi 20%, agar lizingga olishsa yillik to'lovi ham, yillik foizi ham 20% qo'shiladi. Tushunarli. Lada da boshqa markalari ham bor do'stlar, aloqaga chiqsalaring boshqa ma'lumotlarni ham berishadi. Hozir biz qisqacha Londa qilib o'sha tushuntirishga harakat qildik. Boshqa modellari ham bor. Endi esa navbatdagi avtomashinamiz Renault avtomashinasiga kelsak. Ha, Renault Duster. Bu endalik budjetli variantda. Bu mashinamiz Notex yo'llarga mo'ljallangan, orqasi tortadi. Aha. Buni misol uzib ulasa ham bo'laveradi, oldi tortadigan qilsangiz ham bo'ladi yoki orqasini alohida ulab qo'ysangiz ham bo'ladi. Polni privet qilib ulasangiz ham bo'laveradi. Tushunarli. Bu hali qorli yo'llarga ham moslashaverar ekan-da, demak-a? Bu eng budjetli o'sha variant ekan do'stlar, ushbu avtomashinamiz avtomat korobka 7 bosqichlikmi? 6 bosqichlik. Aerobaklarimiz nechta shunda? Aerobaklarimiz tag bunda 2 ta bo'lar ekan. 2 ta bo'ladi. 4 taligi ham bor. 4 taligi luksida. Parking sistemalarimiz bor ekan, avtomat korobka. Mana 5 xil. Bu oldi orqa tortish funksiyasini ajratadigan funksiyasi ekan do'stlar. Bu nech xil rejimda yuradi shunda bu? Xo'p, buni rejimi 2 xil rejimi bor undan tashqari. Stabilizatsiya funksiyasi bor. Tepadan tushganda o'sha bitta belgilab tushishingiz ham mumkin. Tushunarli, bu yerda torpedamizni ko'rishlaringiz mumkin. Bo'lganda ham o'sha plastik, bo'lganda ham do'stlar, g'ichirlamaydigan, yaxshi plastikdan ekan. Xo'p, bu yerimiz kojaga o'xshagan material do'stlar, lekin plastik ha beta. Rezina aralashgan plastik. Rezina aralashgan. Sifati yaxshi. Tushunarli. Mana materialning sidinalarimiz ushbu avtomashinada. Mana orqasi katta ekan-da buni, keng ekan. 7-chi o'rin, 7 o'rindiqligi ham bormi? Yo'q, 5 o'rindiqli xolos. Faqat 5 o'rindiqlik. Gap yo'q bu yerda ko'rsatmayapman. Bu yerda svetilniklarimiz bor ekan. Hop, knopka ishlaydimi bizda? Sosmi? Ha, sos. Ishlatsa bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi. Gap yo'q. Mana orqasi mesorobka, oldi knopka ekan do'stlar. Mana. Gap yo'q. Mana orqadan ko'rinishlari do'stlar. Orqada sensorli datchiklarimiz bor ushbu avtomashinamizda. Hozir ham orqasini kaliti yo'qligi uchun-da? Ha, ochilmaydi. Tushunarli. Bo'ldi. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 286 million. 192 ming so'm ekan do'stlar. Xo'p, bu 100% shumka, ushbu avtomashinamiz.
Shumkas qilingan, zavodskoy. Bunga qanaqa aksiyalarimiz bor bu avtomashinalarga, Renault'larga? Renault'larga hozir 15 milliongacha skidka bo'lyapti. Shu mashinani ham, xo'p, lizing yoki naqd pulga olsa 15 million so'm skidkasi bor. Yana bir narsa savol shundan iborat ediki, davlatda, misol, davlatimizda ishlab chiqaruvchilar, yakka tadbirkorlar bor-da? Ularga ham bir yordam tariqasida imkoniyati bormi bu bonuslar? Kim olishdan qat'iy nazar 15 million so'm skidkasi belgilangan. Tushunarli. Oldindan bunga nech pul to'lasak, yo kredit yo bo'lmasa lizing qilib olishimiz imkoniyati bor. Xo'p, boshlang'ich to'lov 70 million to'lasa, mashinani olib chiqib ketish bo'ladi. Hozir 70 million to'laymiz, GDT 6,5 ming atrofida pul to'laymiz. Necha yilga? 4 yilgacha beriladi. 4 yilgacha maydalab berishga bitta pasport bilan bitadimi? Bitta pasportga farqlangan bo'ladi. Ish haqi kerak emas bunga. Yo'q. Ish haqi kerak emas ekan. Misol, undan ham pastroq eng kami qancha bilan olib chiqib ketsak bo'ladi? Hozir eng minimalni hisoblab berdim, 20% 70 million so'm bo'ladi. Tushunarli. Navbatdagi avtomashinamiz Renault Arkana. Arkana avtomashinamiz do'stlar. Bu lyuks variantimi? Full komplektatsiyasi, maksimal komplektatsiya. Bahosi 347 million so'm. Hozir bu mashinalarimizga ham chegirmasi bor. 15 million so'm chegirma qilib beriladi. 15 million so'm chegirmasi bor ekan. Bunda oldida sensorli datchiklarimiz bor ekan va kamera. Ha, 360 gradli kamerasi ham bor ekan do'stlar. Ya polni provod to'rala balon tortadi. To'rala balon tortar ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Sakadiskalik, 5-inchisi ham sakadiskami yoki kapadiskami? Oddiy diskana. Ha, bunda ko'rishlaringiz mumkin, yon tomondan datchiklarimiz bor ekan. Bakoylar, silpoy zonalarimiz bor ekan, rullarimiz qiziydi, sidinamiz qiziydi, rul qizirgan, kruz kontrol bu yerda, shunaqami? Ha, bu yerda ham bor ekan. Kattakon knopkalari bu tomonda. Ha, bu yerda. Nightfonda knopkasi shu yerda ekan do'stlar. Mana polni torpeda qism ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, bu avtomashinamizga через internet ishladimi? Ishladi. YouTube programmalari ham bor. Bemalol internet orqali YouTube'larga kirsa ham bo'laveradi. Ana do'stlar, xohlasizga YouTube, xohlasak navigatorlari ham bor. Yandex navigatorlar bor ekan. Mashinamizdan shovqin umuman salonni ichiga kirmaydi. Motorda daje yurgani ham sezilmaydi salon. Xudo xolasa. Tushunarli start stopda ushbu avtomashinamiz. Yap yo. Ha, buni akkumulyatorini olib qo'yganmisizlar? Uzib qo'yiladi. Ha, uzib qo'yiladi klientga kelganda. Ha, tushunarli. Ehtiyot qismlari. Hali qizib ketmaslik uchun. Tushunarli. Kojja aralash materiali dinalarimiz ushbu avtomashinada. Turbomotor. Ha, shahar ichida 7 ta, uzoq yo'lga 5 ta transport qiladi. Juda ham kam. Ha, orqada abagrev sidinalarimiz bor ekan. Ushbu avtomashinamizda opali. Jinni qattiq yopdim. Yap yo. Qani? Ochilsin sim. Turbinaviy motor. Shunadirmi? Turbinaviy motor. Yap yo, mana turbina motorimiz. Xo, nimalari ko'p ekanda sistemalari. OPS sistemamiz, gidrolika, elektronika rullarimiz, ushbu avtomashinamizda adashmasam elektronika yengil bo'ladi nisbatan. Nimadan ko'ra? Gidrolikadan ko'ra. Hozirgi avlodlar elektronika variantiga tushyapti. Tushunarlik. Ko'rishlaringiz mumkin, bu yerga ham e'tibor berishlaringiz mumkin, do'stlar. Qo'limiz ushab olib turish hojati yo'q ekan, xudo xolasa. Orqasini ham bitta ko'rsatib qo'ysam, oh. Yomoni shum kelganda daje, kapotgacha. Gap yo'q. Mana orqadan ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, bu avtomashinamiz narxi aytildi boshida. 347 million so'm. 347 million so'm narxi. 15 million so'm chegirma bor bu oylik ichida. 11 misol hozir 20% oldindan to'layapmiz. Chegirmaga kiramizmi shunda? Albatta. Albatta. Xo'p bo'ladi. Nechta pul to'laymiz oldindan? Bu mashinamizga 80 million to'lasak, mashinani olib chiqib ketsak bo'laveradi. GDT 7,5 ming bilan bitib ketadimi shunda? Shunda. Tushunarli. 7,5 ming bilan 4 yil davomida maydalab berishga oyma-oyiga qanchadan chiqadi? Xo'p, endi o'sha minimal 20%ni to'laganingizda, oylik to'lovingiz taxminan 8 milliondan to'g'ri keladi. Agar ko'proq 50% to'laydigan bo'lsangiz, 5,5 million 6 million atrofida chiqadi. 5,5 million 6 million atrofida chiqadi. Misolda aka, 50%ni to'ladik, yo bo'lmasa 70%, boringki 70% ga pulimiz bor, to'ladik, qolganini kredit qilib yubordik.
Oyma oyga tezroq bekitib yuborsak, foizi kamayib ketadimi shunda? Agar kredit qilib olish imkoni ham bor bank orqali, shunda kamayib ketadi. Leasingda bo'lsa, shartnoma bitta tuziladi. Boshlanish to'lov to'laganingizda ko'proq to'lasiz, shunda oylik to'lovingiz kam chiqadi, xolos. Uni o'zgartirib bo'lmaydi keyin. Ya'ni bir xil summada chiqadi. Tushunarli. Kreditda bo'lsa, ertaroq to'lab olishda ham imkoni bo'ladi. Ya'niki, agar kredit bo'lgan bo'lsa, hali oyma-oy dadil to'lab olsak, pasayib ketadi. Narxidan ayirib olish. Misol endi bir xil sistemada narxlar chiqadimi? Misol kreditda yo'q bo'lsa, qanaq desam bo'ladi. Boshida 3 million to'lab turib, keyin boshida oxirida 2 million atrofida. Kreditda ham kamayib ketdi degan usuli ham bor. U tanlash imkoniyati bo'ladi. Bir xil to'layman desiz, o'zgarmas standart summa chiqarib beradi oylik to'lovini. Shunda to'lab yursangiz bo'laveradi. Agar kamayib ketishini xohlasangiz, sizga shu variantda qulay bo'ladigan bo'lsa, kamayib ketadigan usulida ham hisoblab berishadi. Tushunarli. Navbatdagi avtomashinamiz Renault Captur. Renault Captur. Turbo motor. Turbo motor eng ekonomichli mashina bu. Bu ot kuchi qanaqa? Xo'p, buni ot kuchi 1.6 motorda 124 ot kuchi bo'ladi. 1.3 turbo motorda 150 ot kuchi. 150 ot kuchi. Xo'p, bazadan yana mashinalar ko'p do'stlar. Bemalol aloqaga chiqsalaring, to'liq ma'lumotni berib, tashrif buyursalaring, yana ham o'sha ushbu avtomashina to'g'risida to'liq ma'lumot berish o'radi. Qolgan avtomashinalar to'g'risida ham. Xo'p, bu avtomashinamizda cruise kontrolimiz bor ekan, 6 bosqichlik avtomat garovka, start stop, stabilizator, parking sistemalarimiz, abagrev, materialni sidina. Opa. Gap yo'q. Mana bu yerdan. Holati yaxshi. Mana polni sidinalarimiz, orqasi ham sidimi shunda sidinalarimiz. Ha. I sentr zamoydan beki qaygan. Ha, mashinamiz qulflab qo'ygan. Bo'ldi. Gap yo'q, mana polni ko'rinishlari. Bu kelajakda orqaga ham abagrev qo'yish imkoniyatini qo'yib bergan ekan-da. Betga qo'yib beribdi. Mana do'stlar. Gap yo'q. Qo'shimcha qilib qo'ysa bo'laveradi. Gap yo'q. Mana orqadagi ko'rinishlari do'stlar. Orqada sensorli datchiklarimiz bor. Ha. Gap yo'q. Chiroyli ekan-da orqa balkamiz. Chiroyli ekan, chiroyli. Ha, chiroyli. Gap yo'q. Ya, o'zi mashina chiroyli, orqasi chiroyli ekan-da. Gap yo'q. Xo'p. Gap yo'q aka. Narxi qancha buni? Xo'p, 300 million so'm narxi. 300 million so'm narxi, ha. Bilimizga ham 15 million so'm chegirmasi bor. Hozir Renault'ga 15 million, Lada'ga 10 million skidkasi bor ekan do'stlar. Xo'p, buni narxini boshlang'ich to'lovini qancha to'laymiz? Xo'p, buni boshlang'ich to'lovi men sizga hozir ko'rib beraman. 75 million atrofida bo'ladi. 75 million, taxminan. Xo'p, oylik to'lovingiz shunda 7 milliondan to'g'ri keladi. 7 milliondan oylik to'lovi to'g'ri kelar ekan. 3 yilgami, 4 yilgami bu? 4 yilga. 4 yilgacha olsangiz bo'laveradi. Xohlasak 1 yilda, xohlasak 4 yilda uzib yuborishimiz mumkin ekan do'stlar. Bu ham bitta pasportga. Bu ham bitta pasport. Qolgan do'stlar, mana qolgan avtomashinalarimizdan bor, bag'da ham bor, nari tomonda ham bor, nariyoqda bazalari bor, bag'da ham avtomashinalar bor. Xo'p, kelasizlar do'stlar, kelib bemalol akalarimizdan to'liq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Imkon qadar zeriktirmagan tarzda sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qildim. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisak bersangiz juda ham xursand bo'lamiz. Sizga ham kattakon rahmat. Sog' bo'lasiz aka. Salomat bo'ling.